Magikarda yo'q funksiya yana bunda история bor. Polni qachon ilib ochilganlarini ham aytib beradi. Assalomu alaykum, yaqinlar. Onix mashinamizda Pandora X4 GPS modelini установка etib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Polni telefonda ishlaydi. Ichida shunday pulti metkasi chiqadi. Mashinani ildik. Magikarda aytib qo'ydim ish, bu бесключевой ham ishlatsa bo'ladi bunda. Telefonda Bluetoothdan kelgan vaqti ko'rsataman. Ko'rishingiz mumkin. Mashina 10 minut yonib turadi. Klimatlar o'chish hozir. Klimatlarni ham qo'shib bir qator ko'rsataman. Klimat qo'shildi, 29 gradusda turibdi. Keyin kerak bo'lsa konditsionerlarni ham qo'shsa bo'ladi, keyin sedan обогревlarni ham qo'shsa bo'ladi. Sedan обогревlarni ham polni yonib o'chganlarini aytadi. Ikki eldan taqib berganmiz bu sedan обогревini. Обогрев ham yondi. Magikarda yo'q funksiya yana bunda история bor. Polni qachon ilib ochilganlarini ham aytib beradi. Qaysi eshik ochildi, hamma narsani telefonda saqlaydi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat etaverasiz. Trekking X Pandora Starline Magicar установка etib beramiz.